O'zbekistonda jazoni ijro etish joylarida masalan shu nafaqat koronavirusni, boshqa kasalliklarni ham tarqalish ehtimoli juda yuqori, imkoniyatlari juda yuqori. Chunki u yerda profilaktik amaliyotlarni juda cheklanganligi, tibbiy yordamni juda past darajada ko'rsatilishi va boshqa ko'pgina faktorlar tufayli u yerda boshqa kasalliklarni tarqalishi ehtimoli ham juda yuqori bo'lib, endi agar shu koronavirus pandemiyasiga keladigan bo'lsak, ko'pchilik aytishi mumkin, bu muassasalarni o'zi ajratilgan jamiyatdan, o'zi karantin holatida emasmi deyish mumkin. Lekin u yerdagi mahkumlar soni masalan 1000 to 2000, ba'zi joylarda 3000, bu xodimlarni tashqi dunyo bilan bordi keldi aloqada bo'lib turishi, hattoki uchrashuvlar to'xtatilgan taqdirda ham baribir o'sha koronavirus pandemiyasini tez rivojlanib ketishiga sabab bo'lishi mumkin. Shu o'rinda biza o'sha Birlashgan Millatlar tashkilotini tavsiyalari, yana boshqa davlatlarni o'sha tajribasidan kelib chiqib, masalan Eronda 70,000 mahkumni uylariga qo'yib yuborgan, o'sha uy sharoitida uy qamog'ida saqlash bilan chiqarib yuborishgan. Yana inson huquqlari bo'yicha oliy komissar Mishel Bachelatning 25 mart kuni qilgan o'sha o'zini bayonotidagi ta'kidlarni e'tiborga olgan holda bizda ham shu jazoni ijro etish joylarida saqlanayotgan mahkumlarni ehtiyot chorasini o'zgartirib, o'sha mehnatga va qonunlarga bo'lgan munosabatini, ularni yurish turish, ichki tartib intizomga bo'lgan munosabatini, yana shuningdek mahalla raislaridan, uchastka inspektoridan olgan tavsiyanomalarni inobatga olgan holda ularni ehtiyot chorasini o'zgartirib, ba'zilariga muddatdan ilgari shartli ozod qilish, ba'zilariga nazorat ostida ozod qilish, ba'zilariga o'sha uy qamog'i kabi ozodlikdan mahrum qilish bilan bog'liq bo'lmagan ehtiyot choralarini qo'llash bilan ozodlikka chiqarib, o'sha muassasalardagi konsentratsiyani birmuncha qisqartirish mumkin. Mana bu narsa o'sha joylarda koronavirus tarqalishini ancha ehtimolligini pasaytiradi. Mana shu narsani qo'llashda biz ko'proq masalan aytishimiz mumkin, o'sha oldingi prezident afnomalarni qo'llaganda ko'p xato va kamchiliklarga yo'l qo'yilgan. Masalan, navoiyshunos filolog olim Akram Malik, yosh siyosatshunos olim Rustam Abdumannopov, dindor ulamolardan Ruhiddin Faxriddinov, Lutfiddin Muhiddinov, harbiy mutaxassislar Noraliyev Qutbiddin, Alisher Ochildiyev, Sanjar Ismoilov, Ravshan Qosimov, yana Bahrom Subonov, yirik tadbirkorlar Xurshid Mamatqulov, Bahodir Nurullayev, matematika o'qituvchisi Asad Tursunov, mana shu kabilarga prezident afnomasi qo'llanilmagan qaysidir sabablar bilan. Mabodo mana shu pandemiya tufayli qanaqadir shularga afnoma yoki qanaqadir yengillik bo'ladigan bo'lsa, birinchi navbatda mana shunaqalarni ishlarini ko'rib chiqish kerak bo'ladi.